Haqiqatan ham bugungi vaziyat juda ko'pchilikni xavotir va tashvishga tushishiga sabab bo'ldi. Xavotirga o'rin yo'qligi yuzasidan energetika vazirligi kabi boshqa qator tashkilotlar ham aholiga murojaat bilan chiqdi. Jumladan kun yarmida Toshkent shahar hokimiyati ham tadbirkorlardan korxonasida ishlayotgan xodimlarni 15:00 dan so'ng javob berib yuborishlarini so'radi. Poytaxt mutasaddilarining bu murojaati shahar ko'chalarida katta tirbandlikning oldini olish maqsadida qilingani aniq. Darhol prezident topshirig'iga binoan elektr energiyasi ta'minotida yuzaga kelgan nosozliklar sababini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha bosh vazir huzurida hukumat komissiyasi tuzildi. Komissiya tomonidan birinchi navbatda generatsiya jarayonini tiklash hamda yuqori va past kuchlanishli elektr tarmoqlarga kuchlanish berish orqali iste'molchilarning elektr ta'minotini tiklash vazifasi qo'yilgan. Vazifa ijrosining ta'minlanishiga kirishilgani bois hududlarda elektr tarmoqidagi muammolar bartaraf etilmoqda. Albatta, mobil telefonlarning ishlashigacha salbiy ta'sir ko'rsatgan bugungi vaziyatga umumiy baho berish mushkuldek. Ammo tizimdagi nosozliklar mamlakat iqtisodiyotiga juda katta zarar keltirgani va ayniqsa odamlar turmushiga, kundalik ishlarini bajarishiga haqiqiy to'siq bo'lganini hech kim va hech bir tashkilot inkor qila olmaydi. Nargiza Bobojonova mavzuni davom ettiradi. Mazkur video klip suratga olinganda bu bir oddiy faraz bo'lgan, ammo bugungi vaziyatda u hayotga ko'chgandek bo'ldi. Chunki elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlar faqat uy-joy kommunal tizimidagi uzilish yoki nosozliklarga olib kelib, kunduzi qorong'ida qolish, uy va ishxonalarning sovib ketishiga sabab bo'libgina qolmay, yo'lovchilar manziliga yeta olmay, samolyotlar yerga qo'na olmay qolishiga ham olib keldi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston aeroportlari faoliyati vaqtincha to'xtatildi. Ayrim yo'lovchi poyezdlarining o'z manziliga yetib borishi kechikishi kuzatilishi ma'lum qilindi. Metropolitenlarda esa yo'lovchilarni evakuatsiya qilishga to'g'ri keldi, chunki yer ostida elektr energiyasi zulmatni hosil qiluvchi metrolarda vagonlarning bir bekatga ulgurgan bo'lsa, ayrimlari oraliq yo'lda to'xtab qolgan. Hamyurtlarimizga qulaylik yaratish maqsadida metro liniyalari bo'ylab qo'shimcha avtobuslar harakati yo'lga qo'yildi. Hozir O'zbekiston metro stansiyasiga kelganda to'xtadi. O'sha keyin eshiklar yopilmadi, svet o'chdi. Shaharda svet o'chdi, kutib turinglar, hozir yonadi deyishdi. Keyin o'sha yarim soat bo'lgandan keyin hali kelmasgan, chiqib ketaverdilar, manzillarga yetib olinglar deb aytishdi. Chiqarib yuborishdi metro bekatidan. Svet o'chgani sababli shu Chilonzordan ozroqgina yurgan metro to'xtab qoldi. Ichkarida salkam 20 minutdan ko'proq qolib ketdi. Metro yo'lagidan 1 metr balandlikdan o'zi shu xavfsizlik yo'lagidan chiqib ketdi tashqariga. Xalqaro do'stlar bekatidan olib chiqishdi. Liniyaga yetmasdan ozgina o'sha qorong'i ichkaridan yurg'izib evakuatsiya qilib olib chiqishdi. Qop ketamiz deb o'yladi. Yo'l lekin anaqa baraka topsin, mashinist o'sha yordamchilar hammaliga olib chiqishdi ichkaridan. Yarim soat kutdik-da metroning ichida. Keyin shu metropoliten xodimlari aytishdi, svet bo'lmadi. Sizlarga avtobus zakaz qildi deyishdi. Keyin avtobus zakaz qilib berishdi, mana Chilonzorgacha yetib keldi. Bundan tashqari Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, elektr energiyasi uzilgan vaqtda Chimyon va Bildirsoydagi osma yo'llarda qolib ketgan 80 kishi evakuatsiya qilindi. Amirsoy tog' chang'i kurortida esa elektr ta'minoti uzilganidan 10 daqiqa o'tib qayta tiklangan va qutqaruvchilarga ehtiyoj qolmagan. Bu payt ko'p qavatli uylardagi liftlarda qolib ketgan 10 dan ortiq fuqarolar Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan chiqarib olingan. Hatto inson jonining omon qolishi birgina qurilmaga bog'liq bo'lgan bugungi kunda tibbiyot sohasida elektr energiyasidagi uzilishlar ko'pchilikni xavotirga soldi. Bunga javoban Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xavotirga o'rin yo'qligi, barcha operatsion bloklar zamonaviy tarzda jihozlangan va qo'shimcha ta'minot generatorlarga ulanganligini ma'lum qildi. Svetofor ishlamayotgan chorrahalarda esa harakat yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan tartibga solindi. Umuman olganda elektr energiyasidagi uzilishlar hayotimizning har bir jabhasida o'z ta'sirini ko'rsatdi.